Professional kasb egallash istagida bo'lgan aziz hamyurtlar o'qishga marhamat. Namangan viloyati Uychi tumani pedagogika kolleji umumta'lim maktablarining 11-sinf bitiruvchilarini hamda professional kasb egallash istagida yurgan hamyurtlarimizni 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishga taklif etadi. Kunduzgi ta'lim shakliga: maktabgacha ta'lim, musiqiy ta'lim, jismoniy tarbiya, o'qish muddati 1 yil 6 oy. Dual ta'lim shakliga: maktabgacha ta'lim, maktabgacha ta'lim tashkilotida xoreografiya, o'qish muddati 1 yil 9 oy. Sirtqi ta'lim shakliga: maktabgacha ta'lim, jismoniy tarbiya, o'qish muddati 1 yil 9 oy. Ta'limning kunduzgi shakli bo'yicha davlat test imtihonlarida yuqori natijalarga erishgan abituriyentlar davlat granti asosida to'lov shartnomasiz o'qishga tavsiya etiladi. Bugungi kunda 42 nafar talaba davlat budjeti asosida ta'lim olmoqda. O'qishga qabul qilingan o'quvchilar uchun barcha turdagi amaliyotlarni kollej qoshidagi zamonaviy 49 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tash hamda farzandlarni tarbiyalanuvchi sifatida berishlari uchun imkoniyatlar mavjud. Shuningdek, kollej qoshida majburiy ta'lim asosida bepul 6-7 yoshdagi bolalarni maktabgacha tayyorlov guruhlari tashkil etilgan. Bitiruvchilarga davlat standarti asosidagi professional o'rta maxsus ma'lumot to'g'risidagi diplom beriladi. Murojaat uchun manzil: Uychi tumani G'ayrat mahalla fuqarolar yig'ini, Amir Temur ko'chasi 5-uy. Aloqa uchun telefonlar 94 kodi bilan 308 876 507 90 36. Sizlarni yangi o'quv yilida Uychi tumani pedagogika kollejida kutib qolamiz.